Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Show biznes olamida yana to'y. Qizlarning sevimlisiga aylanayotgan yosh aktyor uylandi. Shu kunlarda fitna seriali ko'pchilik tomoshabinlarning e'tiboriga tushgan. Tabiiyki, ushbu serialda rol ijro etgan aktyorlar ham. Mazkur serialda Hamdam rolini ijro etgan Ma'rufxon Muhammedov ham ko'zga ko'ringan yosh aktyorlar qatoriga kirish arafasida. Aktyor kecha 8 noyabr kuni uylandi. Fursatdan foydalanib kanalimiz nomidan baxt tilaymiz.